Voy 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 voy, mani qiling. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Tinchlikmi bobur? Voy bu Assalomu alaykum. Kamera pameralarmi? Yo'q, qanaqa man? Yo'q, вообще sotib tashlab. Ha, o'chirib. Hatto mashina ko'p ekanda, mashina ko'p. Bitta shaharga chiqaylik, undan keyin bitta ichida olamiz. Bo'ldi. Обзор qilmoqchimisiz? Ha, обзор. Bo'ldi, gap yo'q. Bo'ldi, o'sha aka, shaharga haydaylik, o'sha yerda bitta чётко обзор qilsangiz yo'l bo'lar aka. Shaharga sekin boraveringlar, akajon. Mana biz tinch joyga kelib oldik, xudo xohlasa. Assalomu alaykum, Diyor aka. Alaykum assalom, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Aka, charchamayapsizmi? Ishlaringiz bo'lyaptimi? Aka, modlar haqida bir informatsiya bera olasiz? Так, ikkalasi ham bitta firma. Yamaha. Bittasi R1, bittasi R6. R6 bilan R1. Да, R6 bilan R1. Ha. Ha. Так, bu 2022, bu 2009-yil. Полный informatsiya beraveray. Ha, полный beravering aka, полный informatsiya kerak. Narxidan boshlaymiz. Hammaga Narxi qiziqda bu narsa aka. narxi 20 ming dollar turadi buni. Так, bu 8 ming dollar turadi. Ot kuchi 200 ta, 200 kilogramga, har bir kiloga bittadan ot kuchi kiradi. Shunaqa. И так, tezlanishiga kelsak, hamma joyda har xilcha ko'rsatilgan. Endi pilotga bog'liq. Biroq 208 sekunddan 100 gacha tezlanishi. Почти bu 3 sekund adashmasam. Maksimum necha tezlikka chiqasiz bundan? Endi uni aytmay qo'yaveraylik. 60, Bo'ladi. 60. Bo'ldi. Shunaqa. Aka, kattakon Man charchamadim. rahmat. Sog' bo'linglar, marhamat. Aka, kattakon rahmat sizga. Xo'p.